Sevgi salam dostlar, sizler bilen bagaylıkta, sizler tanıgın ve tanıdan teşekkür yaşık o dostlar. Bugün de skinimize gidip bar vermeyle, rast özgürtürüş ki hakikat buldum, ama özgürtüremedim. Hulas dostlar, bugün kuda halısı bize, sizler bilen bagaylıkta, mamna bunakı kattı, çoğalı oraldı, çoğalı kartı yaramaz zombiyle bilen, tünü tıkıyor diyen zombi mi? Dostlar, oh my god! Ah dostlar, mana, hulas zombi apokalips oynuyumuz, yani şunaki zombiyle plus senaryo bo'yicha bitta bize bu mirda qolib ketganmiz va qolgan hamma zombi do'st, ya'ni odamlar senaryo bo'yicha zombiga aylangan va bir o'zimiz mana shu yerda vijivaniya qilib qolishimiz kerak. Aldeki mamnaqa zombiylar bizga xalaq beraveradi, beraveradi. Plus juda ham qiziq bo'ladi, xudo xolisi, masalaga va'da beraman nasib. Yaxshilab joylashaveringlar, qanuni bize bismillah boshladik. Xo'p do'stlar, bizga mana shu yerda samolyotdan qulab tushgan bo'lamiz senaryo bo'yicha va bizga narsalar kerak. Nom bor ekan. Skin e'tibor bermaylar, o'zgartiramadim. Bu yerda do'stlar qon. Do'stlar pechenka bor ekan. Zombi apokalipsisimizda. Va do'stlar yashiklarni bo'shatamiz. Kelinglar birikta yashigan olamiz yonimizga. Shunday kerak bo'lib qolishi mumkin. Do'stlar qilich, qilich. Qanaqa dur sumka do'stlar, sumkani ham olamiz-a do'stlar. Kim olamiz? Hop, buni olamiz. Sumka ham kerak bo'lib qolishi mumkin. Olamiz sumkani ham. Yo o'tiradigan joy do'stlar. Albatta bu yerda uyimizni bezatishimiz ham mumkin. Kelinglar birinchi kun bo'lgani uchun shuna qilib turamiz do'stlar. Xo'p do'stlar. Bizaga sumka juda ham kerak, chunki modullarni bezatishimiz ham mumkin. Xo'p, endi nimalar bor bizda? Boshqa sizlarga kreativga o'tmaslikka harakat qilaman. Do'stlar harakat qila olmas, va'da beraman nasib. Nasib lekin va'da emas. Xo'p, do'stlar. Buni olamiz va bo'ldim, menimcha. Bu yerda do'stlar lutqi bo'ldik. Endi biz ham vijvaniyamizni qayerda davom ettirishni o'ylashimiz zarur. Xo'p, to'tilar. Do'stlar, mana bu yerga qaranglar, daraxtlardan barilar tushyapti. Prosta gap bo'lishi mumkin emas. Kelinglar, oziq ovqat olamiz. Baribirga ham ovqat juda ham kerak bu yerda. Do'stlar, aytadigan bo'lsam. To'g'ri qaranglar. Prosta gap, kimdir asabi buzib Telegramdan yozyapti. Mana e'tibor bermaymiz do'stlar. Prosta gap, mana buni qaranglar, qanaqadir g'alati bir plus nimadirga o'xshagan. Xo'p, bu yerda qurbaqalarni dovush eshitilyapti. Do'stlar, qurbaqa. Vau, ro'xsan qurbaqa. Ovqat, do'stlar, ovqat yeyamiz, ya'ni kartoshka yeyamiz. U antonimdir ko'raman. Orol, orol vobshe atmosfera bor. Dovushlarni eshitayotgan bo'lsangiz kerak. Mana bularni qaranglar, do'stlar. Prosta gap yo'q. Bizga nimadir kerak, do'stlar. De, menimcha bu orolda kimdir yashagan ilgari. Xo'p, kelinglar ekinlarni chopamiz. Ekinlar kerak. Hech narsaga qarab o'tirmasdan chopamiz ekanlarni. Boltani ham chopamiz buni. I do'stlar, daraxtni ham chopuramiz do'stlar. Biz hozir bu yerda yashab qolishimiz kerak. Kechasi anu boshida ko'rgan zombilardan juda ham ko'p chiqadi. Bor, yo'q qol oldimdan-sa. Oh my god, do'stlar, nimalar topildi bizga? Prosta gap yo'q do'stlar. Biram bo'shatib oldik buni ham. Xo'p, bu yerda nima bor ekan? Oh my god, do'stlar, kamon bor ekan. Qaqqira zombilardan himoya qilib olishimiz uchun o'zimizni yetib qo'y do'stlar, bu yerda avtomatlar ham bor. Avtomatlarni ham topamiz xudo xolisa, ya'ni pistoletlar, tam avtomat, balobatlar narsalarni ham nasib topamiz bolalar. Faqat videoni oxirigacha ko'ringlar, like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Likinglar juda ham muhim do'stlar. Xo'p, kelinglar, menimcha bo'ldi. Endi boshqa joyga otilamiz. Endi o'zimizga boshpana yasashimiz kerak. Kechasi boshida ko'rgan zombilardan juda ham ko'p bo'lib ketadi-da. Xullas hozir boshpana qidiramiz do'stlar bu orolda. Qanaqadir atmosfera bor, tovushlardan ham takoy ekan, menga yoqdi bu karta. Hop, buyoqroqqa, buyoqroqqa va davom etamiz. Do'stlar, anutda nimadir ko'rinyapti. Aha, tom ekan. Do'stlar, demak uy bor ekan do'stlar. Oh my god, uy emas. Do'stlar, nimadir topildi. Shu yerda avtomat bo'lsa zo'r bo'lardi. Hozir ko'ramiz yaqinroq borib bu yerda. Nima ekan bu do'st? Qanaqadir bashni ekan, ya'ni okey. Do'stlar, nima bu? Okey, kamon, kamon olamiz. Olamiz do'stlar, kamon qilin. Kelib, men bir pakelani ham olamiz. Yo'ldan ko'ra bor. I, agar do'stlar, agar kerak, agar kerak o'shaning uchun mana mana qilib olamiz va tepaga chiqamiz. Oh my god, ma bu do'stlar, bumerang. Bumerang do'stlar, bumerang. Cho'rayli do'stlar, bumerang topdik. Like bosib qo'ying o'shaning uchun. Xo'p, bu yerda bizda nimadirlar bor ekan. Kelinglar, bularni ham bir amallab olamiz. Joy topishimiz kerak uning uchun. Va do'stlar, bolta, freaking bolta bor ekan, bolta. Xo'p, boltani nimani o'rniga olamiz? Nimani o'rniga? Keling bo'pti. Kelinglar. Mana bu pishnitsi yo'q, pishnitsi kerak bo'lib qoladi-da.
Okey, kili okuruna göremiz. Bolim, yakşı. Hop, dostla pas geçeceğimiz. Hop, yakşı. Hop, kon döküldü. Oh my god, kon döküldü. Çözü realizm. Yapıyorum, ben yok oldu buraya realistik geldi. Şimdi keçesi kuramız. Neşte zombi orkamızdan ulurken. Yok ki de boş panel kıdıramız dostla. Boş panel kere yok bize ilk kopra. Dostla etsem. Urma ola diyorum ben. İşte botta zombi çıkıp olması buldu. Rusya'yım, galatı dostla. Ben kana kadar urma onunla da ama bilmiyorum. Dostla o nereye oda bir uygur olma. Karele. Silegem kuru attım o doğru de. O şu gibi boramız da kalırsa. Derhalen tepesi çıkıp oldum. Hop, kirli bumerang atıp kuramız. Bumerang, hani bumerangımız? Aha, bana dostla bumerang. Hop, bumerang değil mi dostla? Dostla bumerang karele. Ottik, hadi ot karele. Bumerang. Oh my god, dostla bumerang. Bumerang Minecraft'ta karele. Otom mu? Dostla ikinci kısmını kalırsa ile komentar yazıyla ve videoya like basıyla kudu kalırsa. Çıkadı nasıl? Hop, yakşı. Hop, benimce bumerang düşmanla bile uşakken de, zombiyle bile uşakken de şuradan faydalı. Dostla, adışma yapken bulsam. Olduğunda ne mudur bu arada dostla? Oh my god, Rosta. Dostla, amını karayla. Mambulanı karayla, anıttın mı bar? Anıttık. Wow. Dostla, bu kayok. Anıttık karayla, kanak odur. Kim budur bu uyumu karayla, kanak odur. Halat ya. Mamutta kanak odur, kim budur uyu barkulaz. Biz galatı jöle. Elbette keyingi kısımda diyor ki de şu videonu oxirolarda, ortalarda boş hareket kılamız jöle. Nega hozir boshpana qilishimiz kerak? Judayam katta bizaga boshpana kerak do'stlar. Men bitta qanaqadir daraxtni topib oldim. Rosa ham ko'p daraxt. I bu yerda do'stlar boshpana. Okay, boshpana ekan. Daraxtlar, daraxtlar bizaga kerak, lekin unchalik ham ko'p daraxt kerak emas. Okay, mana kelib daraxt olmaymiz. Hop, bolta bor ekan. Bolta olamiz. Nimani o'rniga olamiz? Kelib shu ryukzak o'rniga ola qolamiz. Da ryukzak hozirdagi uch kerak emas. Hop, endi nima bor? Okey, bu nimadirlar bor ekan. Xolas, mayli, ketdik. Biz uyimizdan topishimiz kerak. Ya'ni boya ko'rgan uyimiz. Do'stlar, biz o'sha joyni topdik. Oh my god, kattaligini qaranglar bu uyi. Okey, kiramiz. Bismillah. Hop, choyniy bor ekan. Kofe, qahva, aynib qolganligi bilinib turibdi. Qanaqadir kitoblar va okey, dinamit do'stlar. Dinamit. Lol, dinamit. Kelle dinamitlarni olamiz. Dinamitlar bilsanglar kerak. Poqallatib tashlash uchun juda ham kerak. Va bu dinamit yaxshi narsa. Xo'p, bu yerda uxlasa bo'lar ekan, krevat. Xo'p, bu yerda nimalar bor? Bu yerda xo'p, ovqat. Bu yerda yana nimadirlar. Oh my god. Nechinchi marta oh my god deysan? Mayli, lekin mana buni qaranglar. Nechta TNT-lar, prem qilich bor ekan. Qilich do'st. Kelinglar, TNT-larni olamiz. Nimaning o'rniga? Bu kelish shayroni olamiz. TNT-larni yaxshi do'stlar. Hop, nonlarni olaveramiz. Mayli, yomon emas. Pechenyelar bor ekan. Pechenyeni ham olamiz. Baba, uyi bo'shatib ketishimiz kerak. Do'stlar, yaxshi emas, yaxshi emas unaqa narsalar. Suv olamiz. Kerak emas unaqa narsa. Wow! Do'stlar, mana buni qaranglar. Qanaqadir narvon, bu bilmadim. Nu, yomon emas har holda. Hop. Do'stlar, biz o'zimizga boshpana qurishimiz kerak yoki de mashhur o'zini boshpanaga aylantirishimiz kerak. O, nimadir bor? Nimadir bor? Oh my god, do'stlar. Aha. Tushunarli. Xullas, bir tinga kerak joy ekan. Bizga to'g'ri kelgan joy ekan, do'stlar. Da. Bizda shilishni qilmaslarmi? Hop. Buni ham tutashimiz, buni ham tutashimiz. Xullas do'stlar, biz lekin mana narsaga qaron qolmadim. Xullas bizga to'g'ri kelmagan joy ekan. Bo'lmadi, bunaqa joy bizga yoqmadi. Chiqib ketamiz bunaqa joydan. Xullas do'stlar, dabdala. Yomon emas, yomon emas. Do'stlar, kecha tushotdi. Bizga boshpana juda ham qattiq kerak. O'shanga mashta yashab turamiz bir kun. Yo'q, o'ta yashamaymiz. Bu to'g'ri kelmaydi, menga to'g'ri kelmayapti bu. Kelim, do'stlar, yana bitta joy qidirib ko'ramiz. Balkim ushga tushotdi-da, bor joy topmasak bo'lmaydi yashab qolishga. Zombi, ana, ushga tushot. Qaranglar, ana bo'lmasa, hozir zombilar chiqadi-da. Do'stlar, mashta yashab qolamiz. Mana, ko'rdinglarmi, mana mana bitta chodirlar bor ekan, ketdik. Xudo xolasa o'sha yerda yashaymiz. Nasib bo'lsa, do'stlar. Voy, kecha tushotdi. Oh my god, nima bu? Do'stlar, bu yerda qanaqa yashab qolamiz? Ah, mayli.
Okey dostlar, xafli. Dostlar, bu xafli de. O'ylaganimdan ko'ra xafliroq de bu, ama men qaraylar uch ketchot. O'tdilar. Yaxshi. Kishnas yo'q ekan ko'rpanchida. Xullas, bu yerda yashab qolamaymiz. O'tga boramizmi? Voy, ishlot zominda o'sha. Dostlar, ishlot zominda o'sha. Pichoq ko'taramiz. Ana, oh my god, bularni qaraylar, ko'rasizlarmi? Ana yerlarda yuribdi. Dostlar, mana shu uxlaymiz. Oy, bu yerda ham uxlamaymiz. Bo'pti, nima bo'lsa bo'ldi do'stlar. Ketdik, tirik qolishimiz kerak biz, ha? O'sha uyga borib uxlaymiz. Ketdik, ketdik, ketdik. Kema orqamdan yaramas. Kamon, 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 kamon. Kamon do'stlar, kamon. Kamon. Hop, yaxshi tegdi, headshot. Aimza headshotdir. Do'stlar, do'shlarni qaranglar. Oh my god. Qani? Qani, hop, aloqa. Akendan kutib ol. Akendan kutib ol. O'ldirdik. Hop, bu yoqqa. Yaxshi, hop, ishnap, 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 ishnap. Ishnap bo'ldi. Ama tab zo'r sevim, yo'q qo'r sevim, mana shu joyini boru. Voy, nima do'shi? Voy, voy, voy. Onasini emsi. Ambo. Do'stlar. Mana miyamga nimadir kelmayapti, foydaliroq. Miyamga foydaliroq narsa kelmayapti. Nega? Voy. Do'stlar, bir amallab tomga chiqish miyamga keldi, lekin undan boshqasiga aqlim ham yetayotgani yo'q. Mana buni qaranglar. Ana rekorddan zombini ko'rasizlar. Pastimizda zombilarni qaranglar. Ana anularni qaranglar. Nima qilamiz bu yerda biz? Yashab qolamiz do'stlar. Biz yashab qolishimiz kerak. Kelinglar unda do'stlar. Parkur. Hop, yaxshi, yaxshi, zo'r. Hop, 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 hop. Krevat kerak, krevat. Krevatimiz yo'q. Ha. Mayla, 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 mayla. Miyani ishlat, miyani ishlat. Hop, hop, hop. Do'stlar, mana shu kiramiz. Bo'ldi. Tepaga chiqib oldik. Endi qanaqa qilib uxlaymiz, ya savol. Mayli, uxlash ko'p problema emas. Endi kelinglar, qo'l bola krevat yasaymiz. Qo'l bola krevat mana. Uy! Ma, yo'q, yo'q, yaramas. Yo'q, yo'q. Yo'q, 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 yaramas. Ma, akam bilan o'ynashma. Yo'q, do'stlar. Bo'ldi, minus. Bo'y, qo'lim qaltirayapti. Mayli, bo'ldi. Nimadir qil, nimadir qil. Qo'shdi, qo'shdi, bu yerdan qo'shdi, do'stlar. Qochamiz bu yerdan. Boshqa yo'limiz yo'q. Okey. Hop, yaxshi do'stlar. Bu yerdan qochib qolmasak, bozi bizga qiyin atop. Qanaqadir do'stlar. Voy, bilmadim. Bilmadim qanaqa qilib yashab qolamiz bu yerda. Hop. Do'stlar, menda ya tuzliroq bitta ideyam yo'q. O'shaning uchun ham boqliroq uy yasab olishimiz kerak edi. Anni qaranglar kelishini. Buni qaranglar mana. Do'stlar, bizda kamon bor. Kela qol. Ma. Ma, aloqa. Yopamayman men bu o'yinga kelishaverdim. Yo'q, yo'q, yopmayman. Yo'q.